Butun O'zbekiston ahlidan yordam so'rayman. Hozir shu topda juda ham yordamlaringiz kerak. Menga srochni Efiopiya vizasi kerak. Kim Efiopiya vizasini qilib beradigan bo'lsa, xohlagan xizmat haqini beraman. Mana bu yerga bog'lansanglar, mana ko'rib chiqamiz. Faqat avvallari ham viza so'rab shunaqa murojaat qilsam, bir mashinliklar ham chiqaverardi. Men shaxsiy ma'lumotlarim, shaxsiy hujjatlarim avvalda yoqib bera olmas ekanmiz deydi, bo'ldi, shunday. Achistid istoriya qilib tashlaydi Telegramni. Shuning uchun mashinliklarga tushib qolmasligim uchun mendan ham o'sha kim viza qilib bera olaman deb chiqargan bo'lsa, tur firmasini so'rayman men ham. Kerak bo'lsa pasportini kopiyasini so'rayman men ham. Chunki men ham shaxsiy hujjatlarimni juda ko'pchilikka tarqatib yuboryapman. U keyin yomon maqsadlarda foydalanishi mumkin shaxsiy hujjatlarimdan. Shuning uchun har kimga shaxsiy hujjatlarimni bermaslik uchun men ham o'sha viza qilib beraman, shaxsiy hujjatlaringizni tashlang degan odamdan men ham pasport yoki bo'lmasa tur firmasining hujjatlarini so'rayman. Shuning uchun mashinliklardan tashqari haqiqatan ham qilib beradiganlar murojaat qilsanglar, qanchalik tez Efiopiya vizasi tayyor bo'lsa, shunchalik yaxshi bo'lar edi. Yordamlaringizni kutib qolaman butun O'zbekiston ahlidan. Efiopiya vizasi kerak.